Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana bugun Qorako'ldan Xorazmga Qorako'li cho'rnisi Nurik qassob ketyapti. Bu inson mana bir nechta to'ylar bergan, boshlarni o'ynagan juda yaxshi inson. Mana hozir shu cho'rnini Nurik akama sotdik. Mana o'g'illari keldi. Bugun kelib mana shu cho'rni beradigan bo'ldik. Shu cho'rni qo'chqorimiz xonqaga borib Nurik akamda xizmat qilib bir kami 3 yillar boshlari o'ynab yursin. Xo'sh, buni narxini endi do'stlar gaplashdik-ku. Ayting, narxini ham ayting. 3000 dollarga berdik. Mana Nurik akam o'g'illari mana bir nechta to'ylari qilib bergan, qo'chqorlarni o'ynatgan, mana hozir ham mana o'g'illari bosh bo'lib o'ynab yuryapti. Mana erta endi yana yaxshi to'ylar beraman deb niyat qilyaptilar. Mana shu cho'rni qo'chqorimiz ham bir necha yillar o'ynab boshlari o'ynasin. Qo'chqordan baraka toping, puldan Ahadjon baraka topsin. Aka, doim sog' salomat bo'ling. Qo'chqorni faqat olib yuring. Xorazm borganda yuzimiz yorug' bo'lsin. To'xtang, qo'yib yuboring qani. Sog' bo'linglar, qo'chqor borki, sizga baraka bersin. Mol barakasi bilan degan, mana barakasi bilan berdik. Yaxshi kunlar o'ynab. Cho'rni mana chempion, Xudo xolasa Xorazmda xonqada chempion bo'lsin. Endi bu cho'rni hamma biladi. Shu paytcha cho'rni chempion bo'lib kelgan. 2 yoshdan buyon oliy tavaha o'ynatgan. Borasiz, siz ham oliy tavaha o'ynatasiz. Pasa o'ynatmang. Mangarakda beraman molni. Bo'ldi. Amin. Yo'lingiz oq, rizqingiz mo'l, xonadoningizda yaxshi kunlar bo'lsin. Qo'chqor yaxshi to'ylarda urib g'alaba qilaversin u. Bizlar ham yuzimiz yorug' Xorazmga borganda chiroyli uylaringizda o'tirib shuni g'alabasini kutib olish nasib qilsin. Nurik akama, sizga Alloh taolo uzoq umr bersin. Yaxshi mollar oling, yaxshi mollar o'ynang. Alloh. Biror chabaqcha yaxshi. Bo'ri. Biror chempion bo'lsa, Xudo xohlasa yana 4 yildan Xonqa 2 dana chempion qo'chqorlar ketdi. Biri 4 dan 5 ga, biri 3 dan 4 ga. Jasur polvon aya. Yodgor polvon. Zo'rabek aytib endi bir. Chempion bo'lsin, boshlar o'ynasin. Kimi necha bo'lsin, tuyalar o'ynab, qo'shib o'ynab, qonishi bersin. Rozimisiz? Roziman. Xayrli ko'ringlar. Iloyim bosh bo'lsin. Bu oq qo'chqor 30 million bo'ldi. Bo'ri qo'chqor 20 million bo'ldi. 2.